haqida gapiramiz. Chet til ta'limining tabiiy va zamonaviy metodlarida gapiramiz. Loyihalash metodida gapiramiz. Case metodi, evristik metod, ta'lim maqsadiga eltuvchi yo'llar, usul ma'nosini anglatadi. Metod mashg'ulotlarni rejalashtirish va o'quv materiallarini tayyorlash bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatmalarni qamrab oluvchi boshqariladigan dars jarayoni sifatida talqin etiladi. Demak, metodlarni ta'lim metodlari o'qituvchining muayyan mavzu bo'yicha o'quvchilar o'quv faoliyatini tashkil qilish va boshqarishdagi bilimlarni optimal o'zlashtirishga yo'naltirilgan faoliyatning konseptual qoidalari hisoblanadi. Chet tili o'qish metodi deyilganda chet tili o'rgatishning amaliy, umumta'limiy, tarbiyaviy va boshqa maqsadlarga erishuvini ta'minlovchi muallim va o'quvchi faoliyatining majmuasi tushuniladi. Xo'p, demak hozirgi zamon chet tillar o'qitish metodikasida ta'lim metodi tushunchasi o'quvchilarning muayyan mavzu bo'yicha o'quvchilar o'quv faoliyatini tashkil qilish boshqarishdagi bilimlarini optimal o'zlashtirishga yo'naltirilgan faoliyatning konseptual qoidalari ma'nosida qo'llanadi. Metodning kelib chiqish tarixi kishilarning amaliy faoliyat bilan bog'liq bo'ladi. Biror ishni bajarish metodini egallagan kishi bu ishni oson bajaradi va tez soz bajaradi. Endi metodni egallab metodni bilmagan kishi esa bunga biroz qiynaladi va ko'p vaqt sarflaydi. Chet tili o'qitish metodi deganda biz hali aytganimizdek chet tili o'qitishga amaliy, umumta'limiy, kasb tarbiyaviy va ro'yobga maqsadlarni erishishni ta'minlovchi muallim va o'quvchi faoliyatining majmuasi tushuniladi. Metod atamasi ta'lim usullari yig'indisi yoki ta'limni yo'nalishi ma'nosida qo'llanadi. Birinchisi ta'lim nazariyasida jarayon metodlari ma'nosida ishlatilsa, ikkinchi ma'noda uni o'qitish metodikasi tarixiga oid asarlarda uchratishimiz mumkin. Endi metod chet tili o'qitish metodlarini biz ikkita katta guruhga bo'lamiz. Birinchi tarixiy metodlar, ikkinchisi jarayon metodlari. Demak, tarixiy metodlar o'z navbatida tarjima metodi, to'g'ri metod, aralash metod, qiyosiy metod hamda metodist olimlar Palmer metodi hamda Michael Uys metodlari. Biz albatta bularga hozir qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ikkinchi jarayon metodlar deganda biz namoyish qilish, demonstratsiya metodi, mashq qilish metodi hamda tushuntirish metodi haqida fikrlarimizni bayon qilamiz. Demak, tarixiy metodlar deganda, demak biz tushundikki, birinchi o'rinda tarjima metodi. Yevropada bu metod Yunon tili, keyinchalik Lotin tili o'rgatilganda tarjima tushunish oson qilish uchun asos qilib olingan. 18. asrning 2. yarmida, 19. asr davomida fransuz tili tarjima qilish orqali, 20. asrda esa nemis va ingliz tillari ham tarjima orqali o'rgatila boshlangan. Musulmon dunyosida esa arab va fors tillari ham chet tillar sifatida o'rganib kelingan. Tarjima metodlari orasida eng ko'p tarqalgan bu grammatik tarjima, matn tarjima metodlari hisoblanadi. Demak, grammatik tarjima tarafdorlari so'z va gap tarjimasini grammatik qoidalarni o'rgatish uchun tatbiq etgan bo'lsalar, matn tarjima tarafdorlari uning mazmunini tushunishdan tarjimadan foydalanishni maqsad qilib qo'ygan. Demak, asosan bu yerda faqat tarjima, ya'ni grammatik tarjima hamda matn tarjimasi ustida ishlangan metod bo'ladi. Ikkinchisi endi to'g'ri metod. Bu metodni ona tili cheklab o'tiladi. Chet tili so'zi bilan predmet orasida bevosita assotsiatsiya fikrini bog'lash o'rnatishga urinib ko'riladi va to'g'ri metodning yuzaga kelishi chet tillarni amaliy o'rganish maqsadida kelib chiqqan. Bu metod esa o'tgan asrning oxirlariga kelib G'arbiy Yevropa mamlakatlari va Yaqin Sharqda chet tilni o'qishni ixlos natijasida paydo bo'lganligini ko'rish mumkin. Endi aralash metod esa tarjima va to'g'ri metodni foydalanadi. Demak, tarjimada bevosita bir tildan ikkinchi tilga tarjima qilish jarayoni bo'lsa, to'g'ri metod demak ona tili cheklangan holda to'ppadan to'g'ri materiallar o'sha o'rganilayotgan chet tilda beriladi aralash metodda. Endi qiyosiy o'z nomi bilan aytyaptiki, demak qiyosiy metodda shundayki, demak o'sha o'rganilayotgan til qaysi talaba yoki o'quvchi qaysi tilda gapirsa, qaysi tilni ona tili bo'lsa agar, o'sha bilan demak qiyosiy taqqosa nima qilinadi? O'rganiladi. Endi didaktikada metodni o'qituvchining o'quvchi bilan ishlash usuli yig'indisi deb ham ta'rif beriladi. Bu o'rinda metod o'qituvchi faoliyatining umumiy modeli hisoblanadi. Rahmanov, ya'ni buyuk metodist olim metod haqida metodni maqsad bo'yicha yaratilgan sistema deb ta'rif beradi. Pasif esa metodni
vazifalar bo'yicha bir-bir bilan bog'langan prinsiplar tizimi deb baholaydi. BIM esa metodni o'qitish va o'qish yo'llari yig'indisi deb baholaydi. Rahman fikricha esa umuman chetlar o'qitishni 3ta katta metodlar guruhiga ajratadi. Birinchi, har qanday holatda ham deb namoyish qilish, demonstratsiya metodi, ikkinchisi materialni tushuntirish metodi, uchinchisi esa mashq ishlatish metodi hisoblanadi. Endi namoyish qilish metodi orqali o'qish, yozish, gapirish faqat namoyish orqali o'rgatiladi. Demak, ma'lum bir material ko'rsatiladi va namoyish qilib o'rgatiladi. Tushuntirish orqali esa til materiali o'rganiladi. Biz bilamizki, til materialiga demak, grammatik, fonetik va leksik materiallar kiradi. Biz albatta til materialini tushuntirgan vaqtimizda nutq faoliyati turlari, ya'ni o'sha 4ta kompetensiya bo'yicha gapirish, o'qish, yozish va tinglab tushunish orqali demak, o'quvchiga nima qilamiz buni? Yetkazamiz. Endi o'qituvchi metodlari bor, o'quvchi metodlari bor. Buni albatta BIM 2 ga ajratgan. O'qituvchi metodlarda esa o'qituvchi tanishtiradi, fikr yuritadi, talabalar bilan bahslashadi, bahslashib o'ylaydi, sun'iy nutq vaziyatlarini yaratadi. Sun'iy nutq vaziyati yaratilgandan so'ng talaba demak, nima qiladi? O'z fikrlarini bayon qila boshlaydi. Endi mana nutq ko'nikmalari shakllariga e'tiborni qarataylik. Listening, speaking, reading and writing. Demak, listeningda tinglab tushuniladi. Biz buni metodik tilimizda auditory deymiz. Berilgan material demak, tinglab tushunib, tinglab tushuniladi. Ikkinchisi endi gapirish orqali, ya'ni speakingda amalga oshiriladi. Uchinchisi reading, to'rtinchisi esa writing. Biz hali mana Palmer va Michael Uysbetov yozgan maqsadimizda bu yerda ular fikr beradiki, faqat og'zaki nutq orqali o'rgatish mumkin ingliz tilini deydi. Mana diqqatlaringizni, demak o'sha tarixiy metodlardan bittasi Palmer metodiga qarataman. Demak, Palmer metodida aytayaptiki, Palmer aytayaptiki, ingliz metodisi Palmer avval o'zi Tokioda yashagan, bu yerda yaponlarga ingliz tilini o'rgatgan. Inglisi o'rganish natijasida o'z metodini yaratgan. Uning metodi tinglab qabul qilish natijasida tahlil qilishga, yodlab o'rganishga va o'rgatishga asoslangan. Barcha til materiallarini shunday o'rgata boshlagan. Palmerning asosiy metodik prinsiplariga quyidagilarni kiritamiz. Birinchi, til o'rgatishning og'zaki nutqdan boshlash. Ikkinchisi, bir yoki ikki oyni o'quvchilar faqat ingliz tilini tinglash. Uning iborasida aytganda ingliz tilini nutq jarayonida bo'lish davri hisoblangan. Uchinchi, ingliz tilini intuitiv o'rgatish. Uning fikricha ong ishtirokisiz tilni o'rgatish va albatta noto'g'ri fikr hisoblanadi, buni asoslaymiz. Grammatik materialni jadvaldan qoida bermay o'rgatish. Tilni alohida olingan tartibda o'rgatish. Qiyinchiliklarni asta-sekin berib borish. Psixologik omil, ya'ni qiziqish va qiziqtirishga ahamiyat berish. O'quvchilarni tinglashga o'rgatish, chunki material og'zaki o'rgatiladi. Palmer ingliz tili o'qitishning og'zaki kursini ishlab chiqqan, amalda qo'llagan va bu bo'yicha biroz qator qo'llamalar ham yaratgan. Mana to'g'ri metodda biz aniq fikr yuritdikki, to'g'ri metodda ona tili cheklab o'tiladi dedik. Haqiqatan ham mana Palmer aytayaptiki, faqat og'zaki nutq orqali ingliz tilini o'rgatishni taklif qilyapti. Endi albatta buni ijobiy va salbiy tomonlari ham mavjud. Demak, buni mana hozir biz o'sha 2012 yil dekabrdagi birinchi prezident tomonidan qabul qilingan chet tili masalasida haligi o'sha qarorda aytganki, chet tillarni o'rganish birinchi sinfdan boshlab o'rgansin, og'zaki nutq shaklida o'rgatish degan taklif qilingan va fikr aytilgan qarorda xuddi shunday mana hozir biz birinchi sinflarimizda o'sha Palmer aytgandek faqat og'zaki nutq orqali o'quvchiga ingliz tilini o'rgatish. Palmer aytayaptiki, ma'lum bir nutqiy vaziyat yaratilsin. Shu nutqiy vaziyatda o'quvchi 1-2 oy vaqtni o'tkazsin, keyin fikrini inglizcha, demak inglizcha nutqiy vaziyat paydo bo'lgandan keyin ingliz tilini o'rgana boshlasin deydi. Endi Palmer demak ingliz tilini faqat og'zaki nutq orqali o'rgatishni taklif qiladi. Xo'p, ikkinchisi endi Michael Uyest metod deymiz. Ingliz metodisi Michael Uyest, bu ham Dehlida yashagan va ishlagan. U hindlarga ingliz tilini o'rgatgan,
İngiliz o'rganishi natijasida u o'z metodini ishlab chiqqan. Uning metodi quyidagi prinsiplarga asoslanadi. O'quvchi ikki tilda bo'lishi uchun o'qitishda o'qitishni o'qishdan boshlash kerak deb taklif qiladi. İngiliz tilini o'rganishning eng oson usuli o'qishni taklif qiladi. O'quvchi o'qish orqali ingliz tilini o'rganayotganda tez muvaffaqiyatga erishadi. O'quvchi o'qish orqali tilni o'rganganda o'qituvchi mahorati unchalik muhim bo'lmaydi. O'quvchi inglizcha o'qish malakasini egallay olsa, boshqa ko'nikma malakalarni mustaqil o'rganib keta oladi degan fikrni ayonladi. U yest 10 ta o'qish kitobi yozadi, uni ko'rlab ingliz tilini o'rgatgan. Uning birgina kitobi rus tiliga tarjima qilingan xolos. Palmer ham, u yest ham til materiallarini tanlash masalasini ko'tarib chiqdilar. Tanlash mezonlarini ishlab chiqib, chet tili o'qish metodikasini boyitdilar. Mashqlar tizimini ishlab chiqdilar. Xulosa, Palmer og'zaki nutq orqali, u yest esa o'qish orqali ingliz tilini o'qish metodikasini boyitib, qo'llanma darslar yaratdilar. Hozirgi zamon chet tili o'qish metodlari ichida audiolingval va audiovizual metodlar ham mavjud. Bularning asoschilari qilib biz Charles Fries hamda Robert Ladman bilamiz. Ularning metodi oral approach nomi bilan yuritiladi. Bu metod asoschilari ularning metod model va strukturalar orqali chet tilini o'rganishga asoslangan bo'ladi. Bu metod prinsiplarini ular quyidagicha ta'riflaydi. Birinchi, og'zaki nutq yozma nutqdan oldin o'rgatilishi. İkincisi, telaffuz namunasını kursatış ve taklit kılış. Üçüncüsü, örgənilgən gəplarını tüzülüşü bu içi islah kılış. Yozulda fakat ağızaklıkta örgənilgən materiallarını biriş. Qiyinçiklərini astasakin batana getiş. Fak amali maaşlar bacarış. Audiovizual metodda isə, bu metod albatta 20. asrın 40. illərdən rojana boşlagan. Onun asosçıları, yüksəliş metodları, Peter Guberner, Franz Witteldadan, Paul Revan, George Gunnellardir. Uning markazi Saint-Cloud